She'riyat ixlosmandlariga kamina Nuromadiy Muhammaddan salom. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Qayda bo'lma g'iybatlaring qo'ymaysan, g'iybat qilib sira-sira to'ymaysan, suvda cho'kib o't olovda kuymaysan, iblismisan, shaytonmisan, nimasan? Loy chaplaysan yaxshilarning sha'niga, o't qo'yasan butkul xonumoniga, tegib ketding hammasining joniga, iblismisan, shaytonmisan, nimasan? Yolg'on gaping ko'pdir seni rostidan, kir izlaysan doim tirnoq ostidan, dod degan ko'p sendaylarning dastidan, iblismisan, shaytonmisan, nimasan? O'zing to'lfa qiyofada tovlaysan, yonib o'chgan kulni nuqul kovlaysan, aka uka do'stni do'stga yovlaysan, iblismisan, shaytonmisan, nimasan? Diling seni ko'mirdan ham qoradir, g'iybatingdan elning bag'ri poradir, azoblanar topolmayin chora bir, iblismisan, shaytonmisan, nimasan? Ko'rgan borki chetga olar o'zini, eshitmay der sen nokasning so'zini, o'yding qancha yaxshilarning ko'zini, iblismisan, shaytonmisan, nimasan? U eshikdan bu eshikka chopasan, akillaysan g'ayir itday qopasan, g'iybat qilib qanday huzur topasan, iblismisan, shaytonmisan, nimasan? Nur Muhammad sendan dakki yedi ko'p, bas qil endi berma ozor dedi ko'p, chil solding sen orzulari edi ko'p, iblismisan, shaytonmisan, nimasan? Nurmadi Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani. Omon bo'ling, qadrli muxlis.